Rost universitet bu. Talaba bo'lish orzusidagi yoshlarni 100% talaba bo'lishini kafolatlovchi kompaniya sanaladi. Rossiyaning va mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashkilotining top 1000 talikka kelgan oliygohlarida siz orzu qilgan mutaxassislikka ega bo'lishingizda sizga 100% kafolat beradigan kompaniya hisoblanadi. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Orzuingizdagi oliy ma'lumotga ega bo'ling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfog'li. Mavzuni o'qib hayron bo'lishning keragi yo'q. Sababi bu sonlar aniq va tasdiqlangan sonlar sanaladi. Faqat bu sonlardagi qurbonlar uchun hech kim, ha, noto'g'ri eshitmadingiz, hech kim javobgarlikka tortilish uyoqda tursin, hatto harbiy jinoyatchi deb ham e'lon qilinmagan. Endi har doimgidek faktlarga yuzlanamiz. TASS axborot agentligining o'z tasdig'ini topgan ma'lumotlarga ko'ra, siz tasvirda ko'rib turgan Amerika Qo'shma Shtatlarining 3 nafar prezidenti o'zining hukmronlik yillarida 9 ta musulmon davlatiga bostirib kirib, u yerda umumiy sonlarda 11 million nafar kishini yostig'ini quritgan. Bu qonli yurishni birinchi bo'lib, kotibasi bilan Oq uyda yostiq otishma o'ynab, sudga berilib, o'z lavozimidan o'zini o'zi ozod qilgan sharmanda prezident Bill Clinton boshlab bergan bo'lsa, uning ishini aniqrog'i musulmonlar yeriga bostirib kirishni kenja George Bush Iroq urushini boshlab davom ettirdi va ro'yxatni Liviya, shuningdek Suriyani haqiqiy jang maydoniga aylantirgan holda Barak Obama yakunlab berdi. Eng qiziq tomoni shundaki, endi amerikaliklar, aniqrog'i ularning prezidentlari o'zining diqqat e'tiborini musulmonlar zaminiga emas, balki o'z dindoshlari zaminiga qaratishni boshladi. Ammo shuni unutmaslik kerakki, qayta tiklab bo'lmas darajaga kelgan musulmonlar yerlarini aynan mana shu prezidentlar vayron qildi. Lekin qayta tiklashga kelganda bu ishni hech biri qilganicha yo'q. Butun dunyoni o'ylantirgan narsa shuki, Amerika Qo'shma Shtatlari shu kunga qadar Saddam Husaynni insoniyatga harbiy jinoyat qilganlikda ayblab qatl qildirdi. Undan keyin esa Liviya rahbari Muammar Kaddafini ham xuddi shu kuyga soldi va yo'q qildi. Lekin Muammar Kaddafi bilan Saddam Husaynni ikkalasini davridagi urushlarda halok bo'lgan kishilarning soni ham 11 millionga yetgan emas. Bu uch bahodir esa, agar ularni shunday atash mumkin bo'lsa albatta, 11 million kishini o'limiga sabab bo'ldi. Xo'sh, shu yerda yirik bir savol tug'iladi. Nega endi bularning hech biri qilgan jinoyati uchun xalqaro sudda javob bermagan va nimaga javob bermasligi kerak? Nima? Bular yerliklardan farq qiladimi? Endi esa mavzuni 10-talik nuqtasiga yetib boradigan qismiga yetib keldik. CNN agentligining, undan keyin esa Meduza axborot agentligining aniq xabarlariga ko'ra, 22 iyun kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining bosh prokurori Merrick Garland Ukrainadagi Rossiyaning jinoyatlarini o'rganish uchun maxsus otryad tashkil qilish va ularni zudlik bilan yashin tezligida Ukrainaga yuborish to'g'risida qaror qabul qilgan. Yana nima emish? Mazkur Iskuvar tergovchi va prokurorlardan tashkil topgan bu guruhga 90-yillarda natsistlarni harbiy jinoyatlarni fosh qilishda ishtirok etgan Eli Rosenbaum rahbarlik qilarkan. Eli Rosenbaum boshliq Amerika Qo'shma Shtatlari bosh prokuraturasining otryadi esa Ukrainaga kelib, bu yerda rossiyaliklarning harbiy jinoyatlarini o'rganish va ularga nisbatan harbiy jinoyatchi deb ayb qo'yish bilan shug'ullanadi. Qo'shma Shtatlar bosh prokurori Merrick Garlandning bu qaroridan keyin butun dunyoda, ayniqsa islom olamida bir savol tug'ilishi tabiiy hol. Xo'sh, nima uchun Qo'shma Shtatlar hukumati ilgari, aniqrog'i biz yuqorida nomlarni tilga olgan prezidentlarning musulmonlarga nisbatan amalga oshirgan ommaviy qirg'inlarini yu harbiy jinoyatlarini o'rganish uchun bir dona ham bugungiga o'xshash guruh tashkil qilmagan? Nima? Qo'shma Shtatlar prezidentlari millionlab sonlarda odamlarni o'ldirsa-yu, bunga dunyo ko'z yumib ko'rmaganga olish kerakmi? Mavzuga bu safar xulosa to'liq sizdan. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hal oldinda.